Janoza o'qilar bir kun bizga ham. Odamlar yig'lar bir ikki hayit. Yildan so'ng kelmaydi ko'zlariga nam. Topganimiz qabr, ismimiz mayit. Tanimiz chiriydi, qalbimiz kabi. Suyak chanoqlari qolar bizlardan. Nelarni o'rgatdi hayot maktabi, foyda berarmikan imtihonda ham? Boshimiz osmonga tegardi doim. Shuhratparast edik, mansabdor edik. Barin afv etarmi Robbim, Xudoyim? Bir umr g'oz turgan qaddimiz egik. Tiriklikda o'ldi mehr muhabbat. Oqibat neligin oxirda bildik. Hatto shaytondan ham so'raymiz shafqat. U emas.